Zalni новость qilgan, san o'zing yaxshi ko'rib положение bu yerda pulni topasan deb tursan. Bu zaldami? Zalda чисто мужской характер. Undin emasda men ko'rgan rasmga tushib ketadigan zal emasdanmi? Чистый ishchi dollar bu yerda. Пахать etadi dollar. Ishonmasang qara, yana qara. Bu yerda bir odam ya netib o'tirgani yo'q, rasmga tushib, o'zini ya selfi yurib o'tirgani yo'q bu yerda. Men shogirdlarim natija uchun ishlaydi-da. Ko'rib rasmga tushib ketish uchun emas. Og'abek, bu yanaga. Aynan shu zalni новость qilgan. Zalni atmosferasi yoqadi. Dilshod haqida nima deysan? Dilshod ham zo'r trener, o'zim uchun zo'r trener deb bilaman, ustozim deb bilaman. Chalvoqdan xizmat ketasan? Chalvoq tomoni 2 oydan o'tdi. 3 oydan o'tdi, ha? 2 oydan o'tdi. Dilshod haqida nima deysan? Dilshod trenerimisan? Nima? Dilshod ustangmi? Ustam u. Shu o'rgatib kelatir, boshdan noldan cho'tga ketib, hammasini результат dan нормально bo'lib turibdi. Довольный misan? Avo. Yaxshi, rahmat. Hamma bo'lgani uchun ustam. Ha. Og'amlar, sizlar bolalar uchun. Trener Dilshod uchun, bizlardan shu Ava. shu misolga kelasan. Ana atmosferasi ham Donishtonning ko'p bo'lgani uchun shu yerga kelaman. Donishda ko'p. Ava. Boshqa zalga borsam ham misol bir narsani kutarsang, netsang, не то söyleyeyimlar yo'qmi deb o'ylanib yurasiz, bu yerda halang niyaz deb kirib chiqib yurasiz o'zingiz. Rahmat aka. Hayotda bunday figura vaziyati ko'rmayapman. Qadam görmayman bunday figura. Hozir xudo shukur, man o'zimdan mamnunman. Masalan, zo'r. O'zing O'zimdan o'ylagan o'ylayman. Boburni ko'rsatib berdisan-da. Ha, man o'g'lim ham kutmadim. Man nima kutmadim, man просто ozgina qarang getirib, bir нормальный ish kutmadim, lekin o'ylagan darajadan ham ko'proq результат oldim. Shogirdlarni hammasi gapdan gapirgan, просто shunday bir intizomli, shunday bolalar, tartibsizlar bormi orasida bu? Bor ichida bir bor tartibsiz. Uni nima- Hamma ahmoq prost chiqib nervim o'ynab yurgan birsi bor. Kim u? Mana o'tirib. Ha. Temur, sen bilan bir 2 yildan ortiq, 3 yil bo'ldi, 3 yildan ortiq masalan birga тренировка etamiz-da. Sen o'zingni fikring masalan zal haqida. Уже o'rganishgan zalimdanmi, boshqa yerga borib тренировка etsangiz ham как свой. O'zing ikkinchi uying zal. Hammasi tanish bilish, odamlari bir ovni. Uni endi Bir-birisine nima deydi? Mehrli, mehrli. Mehrli deyman, nima deydi? To'llash ko'ring. O'zaro hurmat katta aslida bizlar zalda bolalar Sen orasida. minniysan, sen minniysan, Ava. sen ulug'san, sen kichik. Mendan sana bir savolda. Dilshodni masalan odam sifatida, inson sifatida 1dan 10 baho bersang-da, keyin trener sifatida 1dan 10 bersang. Odam sifatida 10 ballik sistemada 8 a. Ha, odam sifatida. Trener sifatida 10dan 10 uraman. 10dan 10 ha. Дисциплина si kuchli. Shunda sal O'zimdan odamlar motivatsiya olib bo'ladi-da.